Belgilab yubordik. Общий regel quydik. Va firmalar qo'yapmiz hozir. Bu yomg'ir yubordik, qora turdik. Ustidan полный pol bo'ladi. Полный pol. Usti mon ustidan ketadi qor. Paxta. Xudo xohlasa, firmalarni bugun qo'yib olsak, ertaga полный aylantirib chekkani o'ziga shu nima uramiz, пеноблок. O'rtalab yog'ochdan перегородка bo'ladi keyin. Birinchi полный pol olamiz taxtadan, firma ustidan. Keyin полный chekkani o'zi пеноблок dan uradi. Ikkinchi etaji. Birinchi etaji endi garaj bo'ldi. Общий. Shunaqa. Shu hozircha. Kecha metlarni ozgina ishi bor, chet qildik. Birinchi ham chet qildik, полный g'ishtlarni urib, shiferni yopdik, sismalarni kuydik, стяжка larni ham kuydik, общий yerda edi, agarat edi. Bitta saroy qildik. Общий стяжка nima edi? Yechinayotgan joyi. Кладовка si. Bu dushovоyi. Dushovой bu tarxonasi bu. Buni qumshoqni qildik kecha. Qumshoqni qo'ydik. Hozircha shu.